Muallim haqida so'zim ushbudur. Muallim kamolot ichra ko'zgudir. O'qidim Gerodot, tarixni ko'p bor, Farobi, Danteni takror va takror. Barini o'qidim, lol qoldi aqlim. Bariga ustozsan, o'zing muallim. Faqat sen qalbimga to'ldirmay malol, charchagan ruhimga ilhom solursan. Bahor ham umr ham o'tar ehtimol, faqat sen dunyoda mangu qolursan. Ustoz, 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sizga sog'lik, uzoq umr, ishlaringizga muvaffaqiyatlar tilayman. O'zimizning talabalar ochiq ko'ngil bilan, she'r bilan o'sha bahorning ilk bayramida mana shunday kutib olishi albatta bu 1-martda. Bu juda ham xursand bo'ldim. Gapirishga til ojiz, yana bir marta tashakkur bildiraman. Hayot kuzini madh etmoqqa shaydir bugun ovozim mehringizla ochmiş hayot kuzini madh etmoqqa shaydir bugun ovozim sizga o'xshataman quyosh yuzini oddiy muallimim aziz ustozim sizga o'xshataman quyosh yuzini oddiy muallimim aziz ustozim she'riyat mulkini oshno ettingiz kitoblar qatiga she'rlar bitdingiz she'riyat mulkini oshno ettingiz Kitoblar qatiga she'rlar bitdingiz Sizki boringizni fido etdingiz Oddiy muallimim aziz ustozim Sizki boringizni fido etdingiz Oddiy muallimim aziz ustozim Oddiy muallimim aziz ustozim Ey oddiy muallimim, aziz ustozim. Shoirga dedilar: "Siz baxtli inson, el yurt ardoqlaydi, hamma taniydi." Shoir javob berdi: "Menda bir armon, muallim desalar"